Assalomu alaykum hurmatli hamkorlar. Bugungi mavzuyimiz aynan ko'pchilikda bo'layotgan savol, bizga kelayotgan savollar, ya'ni bizning mahsulotlarimiz hozir dunyoda juda ham keng tarqalgan pandemiya, ya'ni Covid kasalligiga qarshi, virusga qarshi qanaqa ta'sir qilyapti degan savol. Chunki mahsulotimizdan ichib natija olayotgan insonlar bor, aynan o'sha virusli kasalliklardan natija olayotgan insonlar, kasallar bor, o'zida yaxshi zo'r natija olgan insonlar. Qarang, mahsulotimiz bu antivirusli preparat emas yoki antibiotik emas, antibiotik turiga kirmaydi yoki farm preparatga kirmaydi. Mahsulotimiz tabiiy ingrediyentlardan tashkil topgan rastительный konsentrat hisoblanadi. Ya'ni tarkibi juda ham boy, tabiiy giyohlardan tashkil topgan, juda ham ko'p o'sha inson organizmiga foydali vitamin, minerallardan tashkil topgan, undan tashqari makro mikro elementlardan tashkil topgan rastительный konsentrat. Organizmga hech qanaqa nojo'ya ta'siri yo'q. Insonni immunitetini ko'tarishga juda ham yaxshi faol yordam beradi. Virus bilan kurashishga sababini men sizlarga tushuntirib beraman. Qarang, sog'lom insonni qon miqdori 7,4 pH bo'lar ekan. Bu meditsina tilida aytilganda. Ya'ni ishqoriy muhit 7,4. Agar organizm zaharlangan bo'lsa, qonning miqdori 7,4 dan yuqori bo'lib ketar ekan. Agar 7,4 dan past holati bo'ladigan bo'lsa, o'sha o'lim holatiga olib kelar ekan. Mana viruslar, zamburug'lar, parazitlar 7,4 dan yuqori holatda ularga yashashga sharoit yengil bo'lar ekan. Endi 7,4 dan yuqori bo'lsa, ya'ni qonning miqdori nordon holat bo'lar ekanda, ya'ni zakislение крови deyiladi bu. Nordon muhit. O'shanda ularga qulay sharoit bo'ladi. Mahsulotni ichgan paytda, organizmga tushgan paytda nano chistitsalarga bo'linib, bukul organizmga borib tarqaladi, hujayralarga полный питание hisoblanadi. Leukotsit hujayralar tiklanishni boshlaydi. Mahsulotni ichgandan keyin insonning organizmi tiklanishni boshlaydi. Bu mahsulotni qarang, farm preparatlar bilan qo'shimcha ham ichsanglar bo'ladi. Bu mahsulotni misol uchun o'sha antibiotiklarni ichib turib nanovalzamga o'tib ketish shart emas. Ya'ni parallelni ichish kerak. Qanaqa ichiladi mahsulot? Ertalab turganingizda agar nanovalzam qo'lingizda bo'lsa, yuzda ertalab turganingizda och qoringa bir stakanga yarim choy qo'shib, birinchi Perfectolux solib aralashtirib olib Perfectolux ichasiz, yoki Vitalitolux 5-10 minutdan keyin Vitalitolux ham xuddi mana shunday aralashtirib ichib olasiz. Iloji bo'lsa, agar sizda mana shunaqa simptomlar kuzatilayotgan bo'lsa, o'sha temperatura holatlari, holsizlik, tan bilmaslik, voqo'g'azo holatlari kuzatilayotgan bo'lsa, siz analiz topshirmagan bo'lsangiz, agar Covidga пожалуйста, mana mahsulotlarimizdan har 2 soatda iloji bo'lsa iching, 5 mahal iching, mahsulotda ana o'zida o'zgarishlarni sezadi. Chunki mahsulotdan qanchama insonlar hozir organizmni tiklagan holatlarini ko'ryapmiz. O'sha vrach insonlarni, undan tashqari vrach xodimlarni, hamshira xodimlarni именно o'sha kasal bilan yuqtirib mahsulotlarimizdan ichib, o'zida yaxshi natijalar olgan hamkorlarim kasallarni natijalarini eshityapmiz. Tushunarli. Mahsulotni agar har 2 soatda ichadigan bo'lsangiz, organizmda shlak, toksin, erkin radikal, virus, parazitlarni hammasini chiqaradi. Peshob orqali, kal orqali, undan tashqari teri orqali organizmdan chiqishi yoki nafas yo'li orqali organizmdan o'sha viruslar, parazitlar va voqo'g'azo organizmda shlak, toksinlar chiqishni boshlaydi. Power spray konsentrati agar yuzda bo'ladigan bo'lsa, power spray konsentratni 5 litr suvga sepingda, ichida yo'g'on 5 litr bunday kichkina spray bo'ladi, 5 litrga sepib, kundalik 1 stakandan 5-6 mahal iching. 2 soatda. Immunolyuksni tomchilab bitta ikkita, bugun bitta 30 ml, ertaga ikkita mana shunday ichsangiz bo'ladi. Bu mahsulotlar aynan hozirgi paytda, hozir butun
dunyoda tarqalyapti bu virus. Mana Qozog'istondan ham, Rossiyadan ham eshityapmiz, mahsulotni ichib natija olyapti. Mana o'zimiz ham O'zbekistonda ham natija olayotgan insonlarni eshityapmiz. Mahsulotni ichsangiz sizni himoyangiz bo'ladi. Ya'ni sizga tashqaridan hech qanaqa kasallik yuqmaydi. Sizni qon miqdoringiz pH 7.4 holatda bo'ladi. Ya'ni unaqa holatda hech qanaqa virus ham yashamaydi, hech qanaqa parazit ham yashashga qulay sharoit bo'lmaydi. Iloji bo'lsa, kasal bo'lmasdan oldin bu mahsulotlarni ichinglar. Ichishni tavsiya qilardim. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi videolarimizda uchrashguncha.